Maktablar ishiga asossiz aralashgan hokim muavini xayfsan oldi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. O'rta Chirchiq tumani hokimining o'rinbosari maktablar faoliyatiga asossiz aralashganligi uchun xayfsan olgan. Bu haqda O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmati 31 yanvarda xabar qildi. 22 yanvar kuni eslatamiz, ozodlik hokimlik prezident qaroriga zid ravishda maktablarda tekshiruv o'tkazmoqda mavzusida maqola e'lon qilgan edi. Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, vazirlikning nazorat huquqiy xizmati ozodlik ko'targan holat yuzasidan o'rganish ishlarini tashkil qilgani va quyidagilarni aniqlaganini ma'lum qildi. Jumladan, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani hokim o'rinbosari Sultonov Farhod Akramovichning buyrug'i asosida tuman moliya va yoshlar ittifoqi faollaridan iborat ishchi guruh shakllantirilib, dars mashg'ulotiga xalal bergan holda tumandagi 6 ta umumta'lim maktabida tekshiruv o'tkazgan. Ishchi guruh a'zolari dars mashg'ulotlariga xalaqit bergan va o'qituvchilarning konspekt daftarlari darslariga tayyorgarligini tekshirganlar. Shundan so'ng vazirning nazorat huquqiy xizmati xodimlari ishtirokida 27 yanvar kuni O'rta Chirchiq tumani hokimligida kengaytirilgan yig'ilish o'tkazilgan va tuman hokimining o'rinbosari Sultonovning noqonuniy harakati muhokama etilgan va unga xayfsan e'lon qilingan. Maktab direktorlari ta'lim muassasalari faoliyatiga bunday aralashuv prezidentning maktablarni hokimlar ta'zihidan qutqarishga qaratilgan 55-38 qaroriga zid ekaniga ham e'tibor qaratdi. Ozodlikka taqdim etilgan hujjatda O'rta Chirchiq tumani hokimi o'rinbosari Farhod Sultonov tekshiruvlarni tumandagi barcha 63 ta maktabda o'tkazish haqida buyruq bergan. Tekshiruv ishchi guruhi faollaridan biri ularning ishi o'quv jarayoniga xalaqit qilayotgani haqidagi iddaolarni rad qildi. O'qishga xalaqit bermaydigan darajada qilyapmiz bu narsani. Bitta sinfga kirganda keyin uzog'i 5 minut ham ketmayapti. Jurnalini tekshiramiz, to'g'ri dars beryaptimi, konspekti bormi, shuni tekshiramiz, dedi tekshiruvchilardan biri. Maktablarda bunday tekshiruv o'tkazish nega aynan hozir zarur bo'lib qoldi degan savolga bu rasmiy buni Farhod Sultonovdan so'raysiz, deb javob qildi. Toshkent viloyati xalq ta'limi boshqarmasi rasmiylari O'rta Chirchiqdagi maktabdagi tekshiruvlardan xabarsiz ekanliklari, tuman hokimligi bu haqda ularga ma'lum qilmaganini aytdi. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi huquqshunosining ozodlikka aytishicha, hokimliklarning maktablardagi ta'lim jarayonini tekshirishga haqqi yo'qdir. Faqat maktablar qurilishi, moddiy ta'minoti masalalariga hokimiyat aralashishi mumkin, dedi huquqshunos. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2018 yil iyul oyidagi hukumat majlisida o'qituvchilarning turli nazorat organlari tomonidan tekshiruvini cheklash, obodonlashtirish ishlariga o'qituvchilarni jalb qilish, turli yig'ilishlarda ishtirok etish, obuna kompaniyasi va o'zlarining vakolatlari doirasida bo'lmagan boshqa ishlarga jalb qilishni taqiqlash zarurligini ta'kidlagan edi.